Xo'sh, mana shularni mana shunday quraman va ajoyib chiroyli bo'lmoqda. Barchaga salom bolalar, mana ismim Kompot va ajoyib bu g'aroyib videoroligimizga xush kelibsizlar bolalar. Qisqasi, obunachilar, men hozir mana shu yerdan park qurmoqdaman. Ajoyib bu g'aroyib, faqat kiradigan yerni qurayotgandim. Hoy, mani urib ketasan hozir. Voy, voy sanimi? Hoy san, ey, ko'zingga qarab yursang mana. Давай, tez, tez, tez mashinaga min, давай, tushunmadim senga. Hoy, ey. Men nimaga mashinaga minishim kerak? Nima tushunmadim, ey, yaxshi gapga tushunmaysanmi? Давай, min mashinaga, tezroq bo'l, bagajga tush, давай, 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 yukxonaga kir. Tezroq bo'l. Voy, to'xta, ay, voy, mani chiqarib yubor, hoy. Eh, ko'p gapirma. Yaxshi. Bunchalik oson bo'ladi deb o'ylamagandim. Ha, Nursun, qayerdaman man? Voy, qanaqadir mashinani yukxonasidaman. Jim o'tir deyapman, tushunmadim man senga. Ha? Hozir, jimgina o'tirsang hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Voy, mani qo'yib yubor, ey, mandan nima xohlaysan? Pulmi, nima xohlaysan? Sen jim o'tir, ey, judayam ko'p gapirar ekaning. Voy, mayli. Qayerga olib ketayotgan ekan, a? Banditmi, nima bo'lsa ham. Voy, mani chiqarib yubor. Qanaqadir yukxonaga mani tiqib qo'ygansan. Ko'p gapirma, jim o'tir. Ay, sanami? Xo'p. O'yla, Kompot, qanday qilib chiqib ketsam? Xo'sh, anchadan beri yurib kelyapmiz, menimcha. Oy, chiq tashqariga. Nima? Nimalar deyapsan? Chiq tashqariga deyapman. Xo'p, mana chiqyapman. Voy, voy. Yaxshi. Hop, давай, mani ortimdan yur. Давай, yur. Nima senga yana uraymi seni? Yo'q, urish shart emas bo'ldi. O'zi boyam urding. Ya, to'xta. Birinchi kirishdan oldin yuzingni yopishim kerak. Ko'rmasliging kerak ishda mani. Hoy, biz qayerga ketyapmiz o'zi? Pastga tushyapmizmi? Mani qayerga olib ketyapsan? Ko'p gapirma. Voy, man qayerdaman, ey? Mana qayerga tiqib qo'yding? Ha? Bu yer qayer yana? Ana, yaxshi bo'ldi. Ana endi ko'p gapirmasdan jim o'tir, tushundingmi? Aytganini qilib o'tir. Qo'y, mani chiqarib yubor. Tushunyapsanmi? Hozir ko'rsatib qo'yaman man senga. Ey, nimani ko'rsatib qo'yasan? Hozir ko'rsatib qo'yaman dedim man senga nimani ko'rsatib qo'yishdi. Nimaga mani bunday qilib tiqib qo'yding? Mandan nima xohlaysan? YouTube kanalimnimi yoki nimamni xohlaysan demoqchi edim. Ketib qolibdi. Ay, ishonursan. Qanday qilib mana endi chiqib ketaman bu yerdan? Bolalar, qizlar, obunachilar, buni qaranglar. Mani qanaqadir omborxonaga tiqib qo'ygan, o'zini qanaqadir omborxonasiga menimcha. Lekin anchagina tashlandiq va buni qaranglar, zanglab ketgan ekan mana bu temirlar. Xo'p, bu nima ekan? O, buni o'chirib yoqar ekanmiz. O, bola, menga zo'r fikr keldi. Mana shuni sindirib, mana buni ochqichiga qilamiz desam, bu yerda yo'q ekan bola qulfi. Qulfi bilan ochamiz deb o'ylagandim. O'yla, qanday qilib chiqib ketishim mumkin? Chiqib keta olmasam kerak. O'zimcha ko'p kino ko'raman-da. Mayli. Nimaga kulyapman? Kulish. Voy, bu nimaniki ekan, a? Ha, menimcha bu mana shu yerdagi bo'lsa kerak. Hali qarang, mana bu свет larniki bo'lmasa kerak. Свет larni o'zi o'chib yonadi-ku, to'g'rimi? Ha, свет larni o'zi o'chib yonadi. Ha, menimcha buni qanaqadir qilib tortishim kerak. Bu yerdan qo'lim yetmayapti. Qo'lim sig'mayapti bu yerdan. O, mana bu yerdan sig'ayapti qo'lim. Qani, давай, ochil. O, yaxshi. O, ochildi. Yaxshi. Tezroq ochil. Ey, nimaga bu ochilmayapti? Ochil oxirigacha. Xo'p, mayli, oxirigacha ochilmasa ham ochilma. Mana bu yerdan ana shunday qilib chiqib ketamiz. Yaxshi, mana bu yerdan chiqib ketdim. Va nihoyat men ozodman. Yaxshi, men ozodman degandim. Voy, bu yerda ham yo'l bor ekan. Men o'ylagandimki, bolalar, men birdan ozod bo'lib ketaman deb o'ylagandim, lekin unaqa emas ekan. Mayli, xo'p. Mana bu yerdan mana shunday qilib chiqib ketaman va bu yerdan skaner qilayotgan bor ekan. Menimcha ishlamasa kerak. Qanaqadir tashlandiq do'konmi? G'alati, qanaqadir g'alati yer ekan. Yana chiqish yo'li yo'q. Yana qanaqadir eshiklar bor ekan. G'alati. Buni eshikning orqasida yana qanaqadir eshik bor ekan. Voy. Jonurson, qanday qilib ochsam bo'lar ekan, a? Yoki bu tomonlarda knopka bormikan yoki bu tomonlarda kalit, malit bormikan? Yo'q, menimcha bu tomonlarda hech qanaqa kalit bo'lmasa kerak. Mayli. Qandaydir qilib ochishim kerakda, qandaydir qilib ochishim kerak. U bolam, qaranglar. G'ishtni bosgandim, ochilmadi, lekin buraldi. Menimcha mana shu g'ishtlarni topishim kerak adashmasam. Mayli, barcha g'ishtlarni ochamiz. O, mana bu yerda yana bitta g'isht. Yaxshi. Yana bitta g'isht. Xo'p, ochilmadi. Yana bitta g'ishtni topishim kerak adashmasam. Mayli, mana shuni bosaman. Bu yerni bosaman. Buni u bosildi. Menimcha ochilgan bo'lsa kerak, menimcha. U ochilibdi. Yaxshi, ochilibdi. Hop, tashqariga chiqamiz. Xo'p, menimcha chiqish yo'li bormi desam, yo'q, hali ham yo'q ekan. Ay, jin ursin, jin ursin. Qanday qilib chiqib ketaman ana endi? Voy, tuzoqlarmi? Tuzoqni orqasidan yana tuzoqmi? G'alati, g'alati. Mayli, nima bo'lganda ham, xo'p, bu yerdan chiqaylik. Voy, bolalar, qaranglar. Judayam tashlandiq yer, qanaqadir omborxonami? G'alati, g'alati. Bu yerda shprislar bor va g'alati yer. Xo'p, bu yerni ochib bo'larmikan? Mana bu katta seyfli eshikni ochilmayapti. Judayam qattiq eshik ekan. Bu yerdachi, bu ochib bo'larmikan? O, ochib bo'lar ekan, yaxshi. Xo'p, bu yerda nimalar bor ekan? G'alati, bu yerda qanaqadir elektr va qanaqadir uzilgan nimadirlar. Xo'p, buni ichida nima bor ekan? Xo'p, yaxshi. U qanaqadir sim bor ekan. Simlar bor ekan. U, bolalar, manimcha buni ko'rish kerak. Barchasini olaylikchi. Xo'p, u, bolalar, sim issiq. Sim hali ham issiq. Manimcha bu ishlatilgan chog'i bu sim. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Xo'p, bu yerlardachi, bu yerda va bu yerda hech nima yo'q ekan deyarli. Xo'p, qanday qilib ochsam bo'lar ekan? Xo'p, bu bilan qandaydir qilib ochsam bo'larmikan bu sim bilan? Manimcha bu sim bilan bu yerda ochib bo'lmaydi, adashmasam. Yaxshi, yaxshi. Manimcha mana bu yerdan qidirishim kerak. Mana bu yerda simlardan ko'rgandim-ku. Xo'p, bu simni qo'yib bo'larmikan desam, o, bola. Manimcha mana shunday qilib qo'ysak bo'lar ekan, adashmasam. Xo'p, yaxshi, mana shunday qilaman. Hoppa, yaxshi. Opga, u ajoyib, u g'aroyib, chiroyli turishini qaranglar. Birga bir turibdi. Hop, to'xtanglar, mana shunday qilib quraman. Oppa, yaxshi. Yana ikkitagina sim qoldi. Bularni ham ehtiyotkorona qo'ysam, manimcha yaxshi bo'lardi. Xo'p, buni ham qo'yib bo'ldim va buni ham ehtiyotkorona quramiz. Oppa, ajoyib. Manimcha juda ham zo'r bo'ldi. Manimcha ochildi eshik. Ochildi manimcha. Ochildi, ochildi. Xo'p, tashqariga chiqdim. Mana endi yaxshi. Va yana yer bor ekan. Voy, voy, bu yerdan qanday qilib o'taman? Voy, yo'q, mayli, mayli. Ehtiyotkorona o'tishim kerak, tegib ketmasligim kerak. Xo'p, yaxshi. Mana bu yerdan bunday qilib o'taman. Oppa, yaxshi. Voy, buni qaranglar, juda ham ko'pligini bu yerda. Mayli, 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 ehtiyotkorona o'tamiz. Yaxshi. Manimcha eshikni ochamiz desam, bu mana buni bossam ochiladi. O, ochildi, yaxshi. Xo'p, yana bir kalitni qidiraman deb o'ylagandim desam, mana bu yerda ham qanaqadir tuproqlar bor ekan. Manimcha hozir лопатка topish kerak, belkurak topishimiz kerak. O, bu kimni kallasi ekan? Xo'p, belkurak to'g'rirog'i. Qayerda ekan? Bu yerda yo'q, yo'q ekan. Mayli, o'zimni qo'lim bilan sudrab tashlayman bu tuproqlarni. Yaxshi. Manimcha birinchi mana bu tuproqni sudraganim yaxshi. Hop, давай, bo'l, op, yaxshi, tezroq bo'l, opa. Yaxshi, buni qurib bo'ldim. Yana buni ham sudraymiz. Давай, давай, tezroq bo'l. U og'irligini, bola, e'tibor bermaysizlar. Men juda ham kuchli odam emasman. O, yaxshi. Manimcha yana bitta. Voy, mana buni ham olib tushiraman, yaxshi. U ajoyib. Ana endi to'xtanglar, to'xtanglar. Xo'sh, mana buni, oppa, yaxshi, buni suraman. Hop, sur buni. Hoppa, yaxshi, oxirigacha surib bo'ldim. Ana endi mana buni suramiz, hop, yaxshi surib, bu yerdan surib olamiz ana endi. O, mana chiqish. Manimcha chiqish yo'li. Ajoyib, ajoyib, bolalar. Mana, obunachilar, men chiqib ketdim. Va nihoyat chiqib ketdim. Voy, bu yer qanaqadir g'alati yer ekan, a? G'alati bu yer. Tushunmadim. Ey, bolalar, men bilmayman-ku bu yerlarni. Voy, men bu yerlarni umuman bilmayman. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p. Qayerdan ekan? Qayerdan ekan? Mana bu yerlardan o'tgandim, adashmasam. Ha, bu daryoni taniyman. Bu daryo mana shu yer bizni qishloqda yaqindan o'tgan daryo bu. Taniyman, taniyman bu tomonlarni. Lekin bu qanaqadir mana bu uylarni qaranglar, mana bu omborxonami, qanaqadir do'konni omborxonalari bor bu uylari. Lekin men bu xonalarga umuman kirmayman. Menga tinchlik kerak. Balkim shu xonalarda bandit uxlayotgan bo'lishi mumkin yoki bandit bo'lishi mumkin. Bilmadim, balkim bandit qishloqqa ketgandir. Mana shu tomonlarga yuraveraychi, qishlog'imni topib qolsam kerak. Xo'p, yaxshi, bola, mana mana bu yerdan o'tdim, yaxshi. O, mana, yaxshi, yaxshi, qishloqlar qayerda ekan? Xo'sh, u mana bu yerda ekan qishloqlar. Nimaga yashirinib o'tirishmayapti? Tushunmadim. Orqasida nimaga juda ham ko'p pul bor? Qo'y, qishloqlar, yaxshimisizlar? Kompot, san tiriksan. Albatta tirikman. Nima uchun tirik bo'lmasligim kerak? Sani bandit o'g'irlab ketgandi shekilli. Sani biz qidirdik. To'g'rirog'i, bandit uchun pul tayyorlab qo'ydik. Nima, bandit uchun pul? Nima uchun bandit uchun pul tayyorlaysizlar? Nima, men uchun pul talab qildimi? Albatta, albatta. Sani ozod qilish uchun pul talab qildi. Juda ham ko'p pul talab qildi. Ishonaver, Kompot, juda juda ko'p pul. Ha, yaxshi, yaxshi, mayli. Nima bo'lganda ham sizlar omon ekan-ku sizlar. Bandit qachon kelar ekan, a? Bilmaysizlarmi, mabodo aytmadimi? Aytdi, aytdi, aytdi. Bandit ertaga kelarkan. Ertaga ertalab pulni tayyorlab qo'yishimiz kerak edi, uni rejalari bo'yicha. Keyin sani olib kelardi. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin bunday pullarni bu yerga qo'ymanglar. Barchasini bu pullarni qaytaringlar. Bo'ldi, men shu yerdaman. Endi banditni o'zimiz yo'q qilamiz. Mana, obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Men banditni o'zini omborxonasidan qochib keldim, ya'ni qamoqxonasidan. Banditni qanday qilib jazolashni tez kommentariyada yozib qoldiringlar. Misol uchun, manda bo'lsa, man nima desam bo'ladi? Politsiyaga telefon qilgan bo'lardim. Lekin sizlarni o'zinglarni usulinglar bor. Sizlarni ham kommentlaringizni o'qiyman. Mayli, sizlar bilan men yana Kompot bo'ldim. Kelasi video rolikgacha ko'rishguncha xayr.